Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va biz muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar. YouTube ishqibozlari, chorva qo'y sog'lash ixbozlari. Sardorbek ona bolasidan bo'lsa olar degan kelamizga, ona bolasida mana hamma obunachimiz yetadi. Hozirda biz Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani saroydamiz. Bugun Muhriddin akamda xonalar yetib keldik. Bugungi video syomkamizda mana shu ona bola bo'g'ozdan ham bor-a? Bo'g'ozdan ham bor-a? Ona bola bo'g'ozlardan keyin ekan. Partiya partiya qilib chiqarib beramiz. Video albatta oxirigacha ko'rib, bitta like bosib, kanalga obuna qo'shib o'tmaymiz. Hurmatli obunachilar, tayyor bo'lsangiz biz boshladik. Murna yormay. Salomat bo'lsin. Qo'ylab keldingiz. Olib keldik. Nechta soni bo'ladi? Bayda 15 ta. Jami 16 ta. Jami 16 ta. 15 tasiniki bittada. 15 tasiniki bittada. Bitta egizagi bor. Bitta egizisi bor-a? Ha. Mana egizisini o'shancha bir ko'rsatganingiz. Egizisini ko'rsatib qo'yaman. Mana shu egizchi. Yosh qanaqa? Negizi mana. 6 kishi. Bolalari qo'chqor savlo qanaqa? Bitta savlo, bitta qo'chqor. Bitta savlo, bitta qo'chqor, ha? Mana. Ajana jonivorlar ko'ringa chiroyligini. Hop. 10 nechta bittadan deysiz? 10 tasini 15 tami? 15 tasining bittada. 15 tasining bittada. Qo'yalarniki bitta egizasi bor ekan. Bitta egizagi bor. Qo'y juda ko'p yibdi, ha? Nasiyroq qo'y. Qo'ylasiyroq, xudo xolasa. Toza hisorlardan. Mana qo'zilarni ko'ring. Qo'zilar dahshatli-ku. Nasl bob qo'zilarda. O'sha qo'chqorni ham gigantidan qo'shilgan. Ha, vaqtli durlardi. Sarg'idan ham bitta, ikkita, shu to'rtta sarg'i bor ekan-a? To'rtta sarg'idan. Qo'yonlari qora kashdan. Bo'ylari necha santimetr bo'ladi? 80 plus. 80 plus. Kilogrammlarichi? Kilogrammi endi o'lchalangan, kilo tortib ko'rilgan yo'q. Tortib ko'rilgan, ha? Mana ona bilan tortib ko'rdim. Shunda 16 ta katta qo'y. 17 ta bo'lyapti qo'zsa. Qo'zsa 17 ta. Qo'zsa 17 ta mana. 33 ta bo'lyapti, ya'ni. 33 ta bo'lyapti. Hammasi 33 dan bir joyga, lekin xudo xolasa narxlar ham qulay. Bir joy olaman deganlar bo'lsa, narxni yengil qilib berishadi mana. Siyoni ko'ringlar. 2 tish 4 6 kishi. Ha, 2 tish 4 kishi 6 kishi. 2 tish 4 kishi 6 kishi. Birinchi bola, ikkinchi bola, uchinchi bola. Xudo xolasa qo'ylar lekin suyak ham o'xshatadi. Vitamin ko'rlari bo'lganmi yo endimi? Qildirib beraveramiz. Qildirib beraveramiz, ha? Ikkor vitaminlar bo'lsa, qildirib beriladi. Dasvigas qayergacha? Hammasini olsa Samarqandgacha dastib kelaveraman. Hammasini olsa Samarqandgacha bes qiladimi? Qo'yan joylarga kelib kelishamiz. Kelishamiz. Qo'yan joyga xudo xolasa kelishni holatda dastigalar bor. Mana shu qo'zini ushlangda bir. Вообще boshqacha ekan mana shu qo'zi. Alabay. Alabay. Mana. Rangini ko'ringlar buni. Mashallah. Jonon lekin chiroyli ekan emas. Qo'zi yomoni yo'q, o'zi. Kerasi yetib olgani ham bor o'zi. Onasiga yetib olgani ham bor ichida. Mana shu. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta onasiga yetib olgani bor ekan mana. Qo'chqorda ham o'sha gigantidan qo'shilgan lekin qo'chqorda. Hali qochmagan oldinlar, ha? Yo'q, hali qochmagan. Hali qochmagan. Bir ikki oydan yana qo'chqor qo'shib qo'ysa bo'laveradi. Ha, xotirjam bo'laveradi. Qo'chqor qo'shib qo'ysa bo'laveradi, xotirjam qochaveradi. Lekin qo'zlar ham onasi ham bir-biridan chiroyli ekan. Sirg'alarni ko'ringlar, akalar. Mana dumbani ko'ringlar, dumbani. Mo'rnaga. Ular narxlari qanaqa? Bularni Sardarbek optimga. Optimga bir joyga olishadigan bo'lsa. Qo'ysi yo'q, egasi ham bittadan desam emas, bir joyga ketsa. Mana, qo'lni beringchi. Hop, 16 ta hammasini bir joyga olsa 4 milliondan dastib keladi. 4 milliondan egizchi ham ichida. Egizchi ham ichida. Mana. Musobaqada mana desa nech pulni o'tib beramiz mana. 16 tadan hammasini bir joyga olsa bo'lsa 100 mingdan o'tib beramiz. 100 mingdan? Ha, 100 mingdan. 200 dan o'tib ishlarni bir joyga 38 dan bir joyga. Sizlar bitni to'ldiradi. Qo'zlarni ham ko'ring, jonivorlarni. Yomon emas qo'zlar. Hammasini o'zi qo'yib qo'ygan. Bo'ldi, vodi o'ylab 38 dan qilaylik. O'zbek so'mlab kelishamiz. Bo'laradimi? Bo'ldi, telefonga qilsa kelishamizda narxni. Tanlab olishadigan bo'lsa egizakni o'zi 5 million ozini kam bor. Egizakni o'zi 5 million kam bor. Ha. Qo'yinlarichi? Yakkalab olishadi. Narigilari kelishiladi. Holatiga qarab. Holatiga qarab. Holatiga qarab kelishiladi. 4,5 milliongacha bor. Lekin xudo xolasa 3900 dan aytiladi narx kelishiladi, ha bizga. Ha. Optim hammasini olishsa. Optim ham. Qo'zilar ham ko'rib sifat, kashtan tozas. Haqiqatan sifat. Chiroyli ko'rinadi bularda kelar. Lekin shoshilasiz, savollarni ham nomeradinglar keyin. Sifati zo'r, nomeradin birinchi sort. Bitta ikkita ham sotaveramiz, ha? Sotilaveradi, ha? Bitta ikkita ham telefon qilsa. Bitta ikkitaga kelishamiz, telefon qilishaversin. Ha, bitta ikkitaga kelishadi. Xo'p, bundan keyin endi bo'g'ozlarimi? Ha, ikkinchi partiya bo'g'ozlar. Ikkinchi partiya bo'g'ozlar. O'zlar ko'ringlar. Hammasi bir-birini o'zi.
Kelib ko'ra olaman deganlar bo'lsa kelishaveradi. Ha, kelib. Lagas tashlayveraman, kelib ko'rib tevasi savdolashaveradi. Tashlayveradi. Hurmatli obunachilar, endi ikkinchi partiya nima? Hurmatli obunachilar, mana endi ikkinchi partiya nima? Bo'g'ozdan so'ragan kelamizga, naq bo'g'ozlarda mana. Salonlar ko'ringlar. Murnaga? O, so'r. Son nechta bo'ladi o'zi? Son 37 ta. Obsh son nechta? Qo'ylar chiqib kelyapti. 75 ta qo'y bor. 75 ta? Mana jonivorlar ko'ringlar, keladi. Tishlari qanaqa bo'ladi? Nechtadan nechtagacha? Tishlari 2 tish, 4 tish, 6 tish. 2 tish, 4 tish, 6 tish. Mana keladi. Jonivorlar ko'ringlar. Xudo xolasa, lekin sifati zo'r emas edi. Ha, sifati ham zo'r, qo'ylar tagi ham na. Qo'ylar tagi na. Ular ichida egizchilar bormi-yu bo'g'ozi? Endi Xudo biladi. Xudo biladi. Egiz chiqib qolishi ham mumkin. Ha, egiz chiqib qolishi ham mumkin. Egiz chiqib qolishi ham mumkin. Dastlabkilari qayergacha? Dastlabkilari kelishamiz buni Samarqandgacha buniki. O'zbekiston o'ylab kelishing holatda? Ha, O'zbekiston o'ylab kelishing. Bo'yi 90 ham bor kelishida? Ha. 85. Eng past 80. Eng past 80, oldida olsa 90 gacha chiqaveradi. Oldi 90 ham xotirjam. Kilogrammi chi bo'ladi? Kilogrammi 90 kilolarga ham bor. 90 kilolarsa ham bo'chida? Ha. Yebishlariga garantiyalar beramiz. Ha, garantiyasi bor. Hammasi dolasa naq bo'lsa uyaltirib qo'ymaydi. Yo, uyaltirmaydi, qo'ylar. Qora qarang, Sardar yaqinda tug'adi, qarang. 2-3 kunga bo'lmasa tug'adi. Svej yangi. Qo'ylar tagi naq hammasini. Hammasi ham xudo xolasa naq uyaltirib qo'ymaydi. Dalada yurgan shekilli bular. Dalada yurgan. Tikonlari bilan. Dalada qo'ylar. Sifat ko'ringlar, sifat. Ular narxlari qanaqa o'rniga optimga? Optim 3.5 deyman, ozgina kam bor Sardarbek. 3.5 milliondan ha? Nech pulni o'tib beramiz? Qani chunki bir joyga. Ho, 100 mingdan o'tib beraman Sardarbek. Musobirdan menga aytsa-chi? Bloger Sardarbek senadan ko'rding deysa. Sardarbek? Ha. Men insof musofirdaman. Ha. Shu Sardarbek bloger kanalni dilpog'layapman deyshadigan bo'lsa 3200 mingdan qilib beraman. 3200 mingdan ha? Bir joyga. Bir joyga. Dilpog' bo'lsa hammasini olaman desa 3200 yana xayri bor. Labzlamiz. Labzlamiz. Yana o'tib beraman. 3200 dan kam yo'mi? Bir joy olaman. Kam yo'mi? Donagacha bitta ikkitaga 10taga. Donaga tanlab olish 3.5 milliondan tanlab olish o'radi. 3.5 milliondan tanlab olish. Bitta olishadimi? 5tami, 10tami? Mana 20taga ketsa ham shu narxdan ketaver ekan-da. 20taga ketsa 3200 dan qilib beraman. 3200 dan qilib beraveramiz. Bir 10ta 5taga bo'lsa ozmas qo'shiladi, ha? Ha, ozmas qo'shiladi. 5-6ta bo'lsa. Ransiyasi bo'ladi. Lekin bir joy bo'lsa arzon, 3200 ming so'mdan kam yo'mi bu? Mana o'ylading, g'o'dasini qarang janavarlar. O'ylar, lekin g'o'dasi zo'rlagan qo'ylar. Vobshe kattagan, ha? Hozir kechib qo'ygan, yaxshi ko'rinmayapti. Yaxshi ko'rinmayapti, kechib qo'ygan, lekin xudo xolasa. O'ylar, lekin vobshe udor hammasi. Hammasi ham yosh, kallasi ham turibdi o'zi. Qarisi yo'q. 4 tish, 2 tish, ha? Eng kattasi ham 6 ta. Eng kattasi 6 tish. Undan kattasi yo'q. Undan kattasi yo'q. Mana kela. Xudo xolasa bir joy olaman deganlar bo'lsa, lekin narxlari qulay qilib berishadi. Telefon qilaverasiz, 24 soatda ish vaqtingiz, ha? Ha, 24 soat. 24 soat bemalol aloqa qilsanglar, narxni bomba qilib berishadi. Bir oxirida kirga ketganini ko'rsatib qo'yamiz, ha, hozir, ha? Mana. Yerlarni ko'ringlar, hammasini. Bular bir joy olib, tug'dirib, sotsa, yaxshigina foyda qilsa bo'ladi, ha? Ha, xudo xolasa. Soni ko'pligi yaxshi ko'rinmayapti. Bundan keyin ham boramiz, ha? Qo'chqorlardan boramiz. Qo'chqorlardan. Hozir bir kirishini ko'rsatib qo'yildik, ha? Mana kela. Bitta qoldi. Mana. Bitta o'tkazib ko'rsatib qo'yamiz. Jonivorlar ko'ringlar, kela. Lekin vobshe chiroyli ekan, hammalarga tavsiya qilaman. Shoshilasiz, sog'liqlari ham kamillaridan. Hurmatli obunachilar, mana endi 3-chi partiyada va Qo'chqordan so'ragan kelamiz. Qo'chqorlar yemga tayyorlardi. Mana. Jonivorlar ko'ringlar, kela. Son nechta bo'ladi? Son nechta? Son 12 ta. 12 bosh. Bir qo'ra hammasi. Bir qo'ra hammasi. Bir yo'laman deganlar bo'lsa, xudo xolasa bir qo'ra. Yoshlari necha oylik? Qo'zi hali, Sardarbek. Hali qo'zi. 8-9 oylik bor-a? 9 oy. 10 oy. 10 oyga bormagan hali. 10 oyga bormagan. 9 oylik. Aqbarda. Bo'ylari-chi? Bo'ylari 80 plus bo'ladi. Bo'ylari 80 plus. Kilogrammlari-chi? Kilogrammlari 70 plus. 65 plus. 65 plus. Qirg'iziston shekilli bo'ladi yoki Tojikiston? Tojikiston. Tojikiston toza hisorlardan. Keling. Jonivorni ko'ringlar. Mana kallalarni ko'ringlar, zotdorlardi, ha, zotga. Ha, uzunligini ham ko'ring, bu qiz jonivorni qizil. Vitamin ko'rlari bo'lganmi? Bo'lgan. Ham yo'q bo'lgan, tayyor. Tayyor. Yemga tashlasa bo'ldi. Yemga tashlasa bo'ldi. Hozir ham yengil hisoblab o'tkazaveradi, ha? Ha, xotirjam.
Azgina azgina yemelab turgandir yo yemayman. Yemib turman. Yemib turing azgina azgina. Azgina yemib turman. Mashina 85 xotirjam-a? Ha, o'g'li 85 xotirjam. 85 xotirjam chiqaradi. Mana sariqlar ham. Bir-biridan go'zal qo'ylar. Hammas. Ko'rgan odam ikki tishda bo'ladi-da bularni. Ha, shisha deydi bular. Mashina mash polvon ekan, mana ko'ringlar. Yomonlar. Hammas ham, lekin bir-biridan go'zal, yomon emas. Kichigi yo'q ichida. Endi narx chiroyli bo'lsa bo'ldi-da, mo'rdaga. Narxi bomba bo'ladi. Narxini olsa bomba bo'ladi. Bular Samarqandgacha 5 bo'ladi-mi? Ha. Samarqandgacha 5 bo'ladi-mi? Qo'ygan joylarni kelishamiz, ha? Kelishamiz. Quloqlarni ko'ringlar, zo'rlagani. Shalpon quloqlarni. Xo'p, hurmatli obunachilar, yemishlarga 1 hafta garantiya bor deyaptilar. Samarqandgacha dastagasi bor deyaptilar. Narxchi? Narx ular Sardorbek. Yopishtirib aytingchi. 3 million 100 mingdan qilib beraman. 3 million 100 mingdan? Nech million deb berasizlar bir joyga bo'lsa? Bunda 3 milliondan 8 12tasini bir joyga. Bo'lsa yo'l qo'yib berasiz. Ha, 3 million hammasi olasiz 3 million emas o'tib ham beraman. Bor baraka. Donagachi? Donaga kelisha. Holatiga qarab-a? Donaga 32 dan tanlab olishaveradi. 32 dan tanlab olishaveradi. Lekin mana shu 12 ta dedingizmi? Ha, soni 12 ta. 12 tani bir joyga olsa, aytinglar narx. Bir joyga olsa 3 million emas o'tib ham beraman. O'tib ham beriladi. O'tib ham beraman. 3 million emas o'tib ham beriladi mana. Hop, mo'rnaga olsa shular-a? Hozircha shular. Nomerni aytvaringchi? 90-li. 90-li. 692. 692. 07. 07. 08. 08. Telegram WhatsApp-da bor-a? Ha, WhatsApp, Telegram bor. Mana shu nomermi yo yana bormi? Yana bor, 90-li. 90-li. 696. 696. 80. 80. 44. 44. Hurmatli obunachilar, xudo xolasa 24 soat aloqaga chiqib olasizlar. Bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'shin deymiz. Keyingi videolar ko'rishuncha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yurursan, bir haydang. Mana kela. Bemalol aloqaga chiqib olasizlar.